Beşinci kısım. İbrahim'in kudretli hudası, onu lovullab turgan gulxandan qanday qutqazganini ko'rgandik. Ko'z o'ngimizda xoronni olovda kuyib ketishi esa, ilohlaringizni ne kadar ojiz ve hech narsaga qodir emasligidan dalolatdir. Azarning uyi la'nat yoqqan uy. Xoronning olovda kuyib kul bo'lishi ilohlarimizning sizlarga qilgan qahru g'azabining oqibatidir. Bu azab okubatlarına umitalle sıra kotar almaydı. Harun'un kaygısını adayı tamam kıldı. İlahlarga sajda kıla almayı hayotdan ko'z yumadimi u? Bironta ham qo'rqin bu yerga kelib ulardan qo'rqmoqdalar. Axir xoron o'tda kuymasligi, u metall o'lim to'shagida yotmasligi mumkin edi. Mening uyim la'natlangan uy. Marduh bizning boshimizga musibatlar yog'ilishini buyurgan. Sensiz men bu dunyoda nima qilaman, ey Umitalla? Ilohlar bizdan yuz o'girdilar. Ularning qahru g'azablari boshimizga to'lday yog'ilmoqda. Vaqt o'tib bu olamda yolg'iz o'zim qolganimda yana qanday musibatlar kutayotgan ekan meni. İbrahim aleyhisselam quchoq açıp gelip otalariga dediler. Ey otajon, onamdan keyin yolg'izlikda sizga hech qanday musibat yetmaydi. İnşallah men sizning yoningizda bo'lib Rabbimdan sizga mag'firat so'rayman. Alloh menga o'ta mehribondir. So'ng onalari tomon o'girilib dediler. Ey onajon, siz Allohning oldiga yuzlanayapsiz. Sizning oldingizda endi ikki yo'l. Ya abadiy jannat, ya abadiy do'zax turibdi. Siz la ilaha illalloh deng, jannati bo'lishingizga men kafilman. İbrahim, koy otalarım sığıngan dinde can vereyim. Ya İbrahim. Ey İbrahim,
راستن هم بطن خلایقنی یانب ترگن آلادن سا سلامت چکشین خیرت که سالد لیکن الهلرمز گه بزلر خود ده اجدادلرمز آده بابالرمز سغنب کلگلر دی سغنب کلی یپمز الهلرمز بزلر نسریده رزق نصیبمز نی بیردلر قلبلرمز اولرنی مخبت بلن سغارلگن ابراهیم شو پیت گچه سنین خدایین خیر دیده نمه اوچون او اوزن سنگه کچه گنه تنید ده سن بولمگن اینده بز او خاقته هیچ نرسه ایشتمستیک او اوزن تنیدش اوچون سنین تغلوشین پایده گمه ده دیدلر الله یر و آسماننه اولر آرستگی موجوداتنه یرتگن او منی sizlarga o'zini tanitish uchun da'vat uchun yuborgandir. Men esa sizlarni haq yo'liga boshlash uchun Alloh tomonidan yuborilgan rasuldirman. Uning sizlarga yuborgan ne'matiga kufrona bo'lmang. Allohni tanib, uning chaqirig'iga bo'ysuninglar. Shundagina sizlar bu dunyo saodatiga erishib, oxiratda uning fazli karamiga musharraf bo'lasizlar. امیت الله اولد امیت الله اولد ابراهیم علیه السلام دیدلر الله بزن یردگن و بزدر وقت ساعتی یتگچ اونین آلدگی قرب بارگوچیلرمیز کزم تولیاش اما الله راضی بولدیگن سوزدن باشقسن ایتالمیمن سیزنین فراق و خسلتنگیزده قلبم قیغویگه باتده خانه جان غایب سنگه ای ابراهیم یتر منین باشنگه چشکن شنچه مصیبت لر هاران امیت الله عالم عالم قیغو مصیبت قچان گچه بزی باشمز که الهلرنی غزبنی یاغدرسن لود اسلامنی قبول قلگلرگه ابراهیم علیه السلامگه الله تماندن نازل بولگن عبادتلرنی اورگتش بلن مشغول بولردلر اولر مسلمانلرگه ابراهیم علیه السلامگه نازل بولگن آدم نوح ایدریس که با پیغمبرلر حیاتنی سوزلر بیردنر پیغمبرلر اوز تاریخلرنی ایبادت خانه دیوارلرگی اویب یازمگلر یرتوله و قصرلردگی یازولرده حیات یولر حقیده خبر قالدرمگلر اولر اوز حیاتلرنی مهنتگش عادی آدملر که با کمترانه اتگزگلر براق یکی و یگان الله تعالی اولرنین ناملرن اولوغلب برقرار ایتش کفالتن اوزگی آلب تا قیامت که قدر آدملر بو پیغمبرلرنین خاق یولرن زکر ایتب اولرگی تقسین و سلاواتلر ایتب یروشلر دیک بر نیمتن انسانلر قلبی گجا قلگلر آدملرگی خطاب قلیدکن اناو بالانی چخرو بلان حال جایده بر گپلشی وزیر لطنی خلاقی پیچرلب پادشاه شو یرده او سنین آدملر گی قلیدگن دعوت اینی تیلی مخده و سین بلن هیچ کم کرمیدین خال جایده گفتش مخچی دیده لط قهر قطب پادشاهنی سوزلرن تینگلش چون اونین آل دیگه باردلر ابراهیم خانه لود دیدلر اولر اوز تریکچیلیکلاری تجارتلاری بلن بندلر سیگر و قویلارنی ساتش چون کتگنلر
Ne bola, eşimçe sizlerge erişken adamlarının köpleri, kullar, beva beşaralar ve yaşıbalalarıymış. Şimdi eken, ağır baylar, sodagarlar, ali zatlar sizlerinin sözlerinizini dinlemek için kanday kılı ular bilen bir joyda toplanadılar. Hayda ularına. Bundayları mintesinden ali zatlarının bittesi afzaldır. Lut dediler. Yok, hamakim İbrahim kalp kuzları açılıp borayetken bu adamlarına asla haydemeydiler. Allah da Allah ularga yaxshilikni ato etadi. Allah kimni xohlasa, o'zi uning dilini poklaydi. Ey bola, men Ibrohimni o'z qasrimga taklif qilaman. U men bilan yashaydi. Qishloq va ovullardan uning ziyoratiga kelganlar mening mehmonim bo'lishadi. Men ularga yordam qo'lini cho'zaman. Ziyoratga kelganlarni kutib mehmon qilishga men loyiqdirman. Men ularning podshohi va ilohiman. Shunday ekan, menimcha Ibrohimning xudosi ulug'likda u bilan sherik bo'lishimga qarshi bo'lmas. Chunki qadimgi ilohlarning barchasi meni tan olganlar va ulug'likda meni o'zlari bilan teng qo'yganlar. Dedilar, Alloh taolo insonning boshqa gunohlarini kechirishi mumkin, biroq o'ziga shirk keltirganlarning gunohini aslo kechirmaydi. Ibrohimga podshohimizning so'zlarini yetkaz, men uni kutaman. İbrahim aleyhisselam uylariga qaytgach, o'z ahli baytlari va yoru do'stlariga yuklarini hozirlab, podalarini jamlashga buyurdilar. Shunda Lut Ibrohim aleyhisselamga podshoh Namrudning kelganini va ularni qasrga taklif qilganini aytdilar. İbrahim aleyhisselam dedilar, men undan juda yuqori va ulug' bo'lgan zotning amriga bo'ysunaman. Men Alloh yo'lida safarga chiqayapman. U hikmatli va azizdir. Ey Halilulloh, bu yerga bog'lanib qolgan, siz bilan birga keta olmaydiganlar endi bunda qolib nima ish qilsinlar? Dedilar, Tangrim menga bu yerlardan ketib boshqa joylarda ham odamlarni haq yo'liga da'vat qilishni buyurdi. Sizlar esa bu yerda qolib, nurli yulduz kabi odamlarning qorong'u yo'llarini yoritursizlar. Sizlar bu yerlarda qolib, odamlarni qiyomatga qadar bo'yningizda farz bo'lgan muborak da'vatga, yagona Allohga iymon keltirishga chaqirasizlar. Men Ibrohimni uyiga qarab ketayotgan odamlarning yo'lini to'smoqchi bo'ldim. Ibrohimni men bilan birga qasrda yashashga taklif qildim. Uning qudosi osmonda yakkayu yagona bo'lsa, men yer yuzida yakkayu yagona xudo. Osmonda yakkayu yagona bo'lsa, men yer yuzida yakkayu yagona xudoman. Ilohlikda ikkimiz ham tengmiz. U menga samoviy kuch qudrat bersin, men unga yerdan qurbonliklar baxshida etaman. Ilohlarimizchi, suyaklardan yasalgan butlarchi ularga nima qoladi? Odamlar ulardan yuz o'girdi. Lekin hali ham sizlarda fursat bor. Shunday ishlar qilinglarki, odamlar yana butlarga sig'inadigan bo'lsinlar. Agar ilohlar o'z shon-shuhratlarini saqlab, ilohiy qudratlarida Ibrohimning xudosidan baland kelsalar unda mayli. Sizlar o'z aqidangizni yana bir bor yaxshilab o'ylab ko'ringlar. Suyaklardan yasalgan butlarning karomatini faqatgina men tenglasha oladigan u yagona xudo bilan taqqoslab ko'ringlar. Shunday qilishimizga Ibrohim yo'l qo'yarmikin? Odamlarning hurmat izzatiga sazovor bo'lib, hamma uning gapini tinglaydigan Ibrohim o'zi bilan birga bizning ham da'vat qilishimizga yo'l qo'yarmikin? Ey ulug'lohlar ilohi qudratli podshohim, siz bilan urug'alli Ibrohimning xudosini nihoyatda balandga ko'taryapsizlar-ku. Ey
ey büyük ilahlar padişahı. İbrahim aslında ota cadugar ve buzgunçu, o cinayetçi. Biz o bilen şunge yaraşa münasebette bulmağımız lazım. En yakşısı onu zancir bank kılıp zindanga taşlayın ve oz kılıçengiz bile onu öldürün. Onun ilahı aldı da İbrahim'in ölümünü oz boynunga alasam mı? Ha, albatta, çünkü benim ilahım onun ilahıdan büyük ve uluğradır. Ey ilahlar padişahım, siz İbrahim'ni o'z qasringizga taklif qilgan edingiz. Biroq kelishdan bosh tortdi. Agar kelganda edi, uni tutib jazolagan bo'lardik. Yo'q, aslo. Uni nima qilsangiz ham mening qasrimdan uzoqroqda qilinglar. Kimda kim bu ishni uddalay olsa, mening oldimda martabasi oshadi. Agar bu ishni eplolmasangizlar, uning ilohining g'azabiga duchor bo'lasizlar. Uning xudosi behad qudratlidir. Ey ulug' podshoh. Biz İbrahim'ni kelishini kutgan edik. Uni chorlab odam ham yuborgandik. Hozir undan ajoyib bir xabar keldi. İbrahim'dan va uning odamlaridan asar ham qolmabdi. Ular bu yerdan ketishibdi. Yaxshi. Uni ortidan chopar yuboring. Tutib huzuringizga keltirsinlar. Aslo. Ko'rdingizmi, unga suiqasd qilmoqchi edingizlar. Xudosi yana qutqarib, uni bu yerdan chiqarib yubordi. Madomki u bu yerdan ketgan ekan, mayli ketaversin. Agarda kimda-kim uni tutib kelishni o'ylasa, mening qahrimga duchor bo'ladi. Lut Allohning rasuli Ibrohimning amri bilan iymonga kelgan odamlardan ajralib, karvondan ortda qolib, buvalari Ozar va ularning hamrohlarini Safravayn shahriga olib bormoqchi bo'ldilar. Dam Lut, seni xudoying otang Xoronni o'limidan so'ng onangni yakka o'zini tashlab ketishingga izin beradimi? Lut onalariga achinib dedilar. Ey onajon, nima uchun siz najotdan yuz o'girib, aziz va g'affor bo'lgan Allohning yo'lidan bosh tortayapsiz? Bu yerda sizni nima ushlab turibdi? Halilullah bizni o'zlari bilan birga ketishga chaqirdilar-ku. Ey Shalma. Biz ham bu yerda qola olmaymiz. Hamma narsalarimni yig'ishtirib, men ham lut olib boradigan o'sha yerga ketmoqchiman. Umitali va Xorondan keyin bir o'zim yolg'iz qola olmayman bu yerda. Qavmimning malomatlariga urk ko'chalarida yurganimda menga qahru g'azab bilan qarashlariga ortiq toqat qila olmayman. Meni bu shahardan ketishim otamdan, sahrodagi qavm qarindoshlarimdan butkul ayrilish demakdir.
Men hozircha sizlar bilan yashab turaman. Qani endi otam, qavmi qarindoshlarim qaytib kelsa-yu, meni yana o'zlari bilan sahroga qaytarib olib ketishsa. Mahur sen-chi? Biz bilan ketasanmi? Xotinim Malka, joriyam Rumani, o'g'illarimni tashlab ketaveramanmi? Sening xotining-ku bolalaringni bu shaharda nima ushlab turibdi? Hammalari sen bilan birga ketavermaydilarmi? Axir Malka otasini tashlab ketishga ko'nmaydi. O'zingiz ham yaxshi bilasiz. Qaynatam Xoron hech qachon Ibrohimning ketidan ketishga rozi bo'lmaydi. Bundan tashqari Roma ham Malkaga juda bog'lanib qolgan. Chunki Roma ularnikida joriya edi. Shu kungacha Malkaning xizmatini qiladi u. Roma xotinimning ruxsatsiz men bilan keta olmaydi. Chunki Malkaning o'zi meni unga uylantirib qo'ygan. Nikoh shartlariga ko'ra agar u xotinimga itoat etmay qo'ysa, Malka uni bozorda sotib yuborishi yoki qullikka qaytarishi mumkin. Ilohlaringiz haqqi, ey otajon. O'g'lim lutga men bilan qolishini buyursangizchi. Mening so'zimga kirarmikin lut? Axir u sizni nabirangiz-ku. Nabira buvasining oldida qul degan. U o'lguncha so'zingizdan chiqmasligi kerak. Ibrohim uni yo'ldan ozdirdi. O'g'limjon bolam, yolvaraman sendan. Umrimni oxirigacha men bilan birga qol. Meni yolg'iz tashlab ketma. Lut dedilar, onajon, sizdan o'tinib so'rayman, men bilan birga yuring. Men sizni haq yo'liga boshlayman. Yo'q. Yo'q, men bu yerdan keta olmayman. Lut aytdilar, men esa Alloh va uning rasulining buyrug'idan chiqa olmayman. Bola jonim, men bilan birga qol. Lut dedilar, men Alloh yo'lida safarga jazm qildim. U hikmatli, aziz va buyukdir. Karvonni boshda ketayotgan bu saxovatli zot kim? U Allohning rasuli Ibrohim. Uning Allohi kim? Alloh dunyolar egasi. U yakka-yu yagonadir. Qanday qilib u yakka-yu yagona bo'ladi? Axir bizning ilohlarimiz ko'p-ku. Yolg'iz Allohdan o'zga hamma ilohlari bekordir. U qudratli, u shunday buyukki, Ibrohim tashlangan olov uning buyrug'i bilan salqin va omonlik yeriga aylandi. U shahridagi butlarni yakson qilgan ham Ibrohimdir. U Marduhni qulog'iga bolta osib qo'ygan. U podshohning oldida butlarni haqoratladi. Uni shunday jahannam o'tiga tashladilarki, qush uchsa qanoti kuyardi. Uni manjanibda gulxanga otganlarida olov ichida bir kun turdi. Biroq uning sochidagi bir tola ham, kiyimining bir parchasi ham o'tda kuymadi. U bog'langan arqongina olovda kuyib ketdi xolos. Namrud unga tan berib bosh egibdi. Ibrohim tabarruk shaxs. Uning parvardigori qudratli.
بالالر، ایاللر، همه اونو کورش که مشتاق بزلر همه اونو کورش چون اورگه بارمان چه دیک انا، شهرمزگه اونی اوزی کرب کله یبده بودلارنی تحقیرلاب یر بلن یکسان قلب اوزگه بران زیان زحمت یتمگن اوز قومنی حق یولگه دعوت یتگن بولسه ده قوم اونگه نسبتن قلگن عداوتتن ایسان امان قلگن ابراهیم علیه سلامنی کورش اشتیاقه ده قشلاق اخلی جم و جم بولده فنجاه الله من کیدهم و جعلهم الاخسرین ابراهیم علیه السلام اولارنین قلبلرگی ایمان نورنی دللرگی اسلام عقیدلرنی جا قلدیلر اولار اللهنین امری بلن یر یوزیده یوریب ایمانگی دعوت ایتیب شو یرلرده اوزلردن کیین آدملرنی حق یولیگی باشلاوچی بجوک رحم شفقتلی اللهگی دعوت قیلوچی ایزداشتلرنی قالدردیلر ابراهیم علیه السلام آدملر آرسته آتالرنی کوریب دللری شاد بولیب آتالرگی تلپینیب دیدیلر آتاجان قرنگ قشلاق اهل اللهنی و اونین قدرتنی اولوغلاب ایمانگی کردیلر اولار اللهگی شرک کلتیرمی یکی و یگانه خداگی عبادت قیلماقدیلر آتاجان حق یولیگی کریب لا اله الا الله دین لا اله الا الله لا من sizlardan oldinroq Sahro g'ayinga ketaman. Kamtarin Ibrohim alayhissalom otalarining g'azabli so'zlariga muloyim tabassum bilan javob qaytarib dedilar. Otajon, Allohdan men sizga mag'firat so'rayman. Allohdan sizga bundan boshqa narsani so'ray olmayman. ای تنگرم سنگه توکل قلدیک تقدیرمز سنین قولینده پروردگار بزلرنی کفرگی کتب ادشگرلرنی کتنسیگه دوچار قلمن ای پروردگار گناهلارمزنی کچ سن عزیز و حکمتلی دورسن تقصیر سیز ابراهیمنین آتاسی ایم اسمی سیز؟ ها من اونی آتاسی من سین اوزین کمسن منده نمسته ایسن من مسلمان من الله نین دوسته ابراهیمگی ارگشگلردن من شویرلیک صفراوینلیک بوله من ابراهیم بیرگی کلگندن بیره سیزنی تیز تیز کورب دره من نیچه بار اونین سیزگه جده ایلک معامله ده بولیتگنینی کوردم من اوندن سیز حقیقی سورادم ابراهیم سیزنی اوزنین آتاسی ایکنلیگی اینگیز نایده من بلن نمی ایشیم بار سیزنی بو بودخانگی کرگن اینگیزنی کورب برنرسانی سورگنی کلدم ایتینشی بز مسلمانلرگه بنده بودخانگی کرش جایز مه اگر کرمسن الهولار اینگه کنده ایبادت قلسن اللهنی رسولی ابراهیم نی ایچشه هر بر انساننی قلبه الله خوشن ایبادت مسکنه در اونده بسه بونده جایلرگه کرشین شرط ایماز بو یرده نمالر بولده؟ بو یرده کوز یاش توکلده، قلبلر یریده و ایلاخلرگه محبت زیاده بولده قوملرمزدن کوبلر ابراهیمگه ایرگشب ایمان کلدرده و بونده بودخانه لرگه کرشنه اوزدرگه ایب کورمه یبدیلر
اولارو چکره چه سیزگه ایرگشر میکنلر یاک اولارو چکرمه اولار شو یرده یقین گیمه دلر بودخانه ایشگه آلده ده مینه چکرشمی کتی یبدیلر هی خلایق خلایق قانه بودخانه ایکریلر گناهکار بولمه سیزلر بو کشی ابراهیمنین آتلره اونین دینینی بیزدن یخشراک بلدیلر ابراهیم علیه السلام صفروان کوچه‌لرده کته تروب بعض مسلمانلرنین اوز آتلرگی ارگشیب اولرنین آرکستن بودخانگی کرک گتگرلرنی ایشتدیلر شاشل بودخانگی یتیب گلدیلر و مسلمانلرنین بنده جایلرگی کرشی ناجایز یکلدیگنی تشندردیلر التفات و یمشاقلیک بلن آتلرنی آدملرنی حق یولیدن چلغیتماسلیکگه اوندادیلر ای ابراهیم قره الهم لیل ای شان شکرت ابدی قدرت لیلاخ سنین قهرینی کلتردگن کنچ گناهلر قلدم قهر و غزبین اوتنه اوچرش نیتی ده فرزندلرمدن برنی سنگی قربانلی کلش اچون اتب بو یرگی کلتردم شاید منی عفو اتب اوز رحم و شفقتینگی آلسنگ ای بجوک الاخرم ای خلایق هممز برگه نالق لیلیک ای کاخم کانسرگن پچاقی نالب کل منه قلبم یورگن دیک منشو اغلم لیل الاخرمین آیاقلار آستده سوی ابراهیم آدم لرنین الهلر که بولدن ایمانه نقدر کچلی اولرنین ایمان اعتقاد شو درجه که یدی که اوز گناهلرنی یوش اچن آتا اوز اولنی سویو اله یولده قربانلی قلده ابراهیم علیه السلام نین افسوس بلن الله نین سوزلرنی کلترب دیدلر اوز فرزندن جهالت بلن سویگلر اوز لرگه زیان یفکزه درلر اگر ساره سنگه پرزن توب برسه سنم اونو اوز الاخی یلده قربان قلر مدین اوز این دوت قلیتن یکی یگانه الله اینگه ابراهیم علیه سلام دیدلر منین تنگرم رحم شفقتلی و کچر گوچی در آتا اوز فرزندن سویه قربانلی قلگنانی کرب قلبم پاره پاره بولگن بر پیتده بو گپلرنی ایتیب منی رنجیده یبسیز بو دنیاده کورگن بلای آفتلر بونده شفقتسیزلیکلردن نهادگی منین کونگلم اورتنمسه اما تقدیرگه بویسونوب باشیمگه نی بلالر کلسه انشالله صبر و طاقت قلیب اللهنین نعمتلرگه شکرانلر قلورمن زاتن بو دنیاده منین پیشانمگه یازیلگن هر بر نرسنی اللهدن دیب بلورمن Thank you.
Film O'zbekiston davlat teleradio kompaniyasining yana ko'rsatuvlar tahririyati tomonidan o'zbek tiliga o'girildi. Arab tilidan Ilhomjon Eshonjonov va Abdulhay Abdullayev tarjimalari. Maslahatchilar O'zbekiston Respublikasining Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Diniy ishlar qo'mitasining mas'ul xodimlari Ubaydulla Uvatov va Ilhomjon Eshonjonov.